o'quvchilar va yangi O'zbekiston iftixori, g'ururi bo'lgan aziz o'quvchilar. Barchangizni O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 31 yillik shodiyonalari bilan muborakbod etaman. Hozir mamnuniyat bilan davramizni kutib turgan va maktab ostonasiga ilk qadam tashlayotgan aziz o'quvchilarimizni, ya'ni birinchi sinflarimizni davramizga taklif qilib olamiz. Birinchi bo'lib davramizga respublika tanlovlarining bir necha g'olibasi bo'lgan hamda oliy toifali ustozimiz Fayzi va Gulnoza ustozimizni va birinchi A sinfimizni davramizga taklif qilamiz. Davramizga xush kelibsizlar. Endigi navbatni birinchi B sinf o'quvchilari va o'zining jonkuyar iqtidorli ustozlari bilan davramizga taklif qilamiz. Dildora Rasulova ustozimiz, marhamat. Do'stlik bilan aqlda kuchimiz. Do'stlik bilan aqlda kuchimiz. Söz beramiz azizlarim sizlarga. Kundalikda bo'lmas. Xush kelibsizlar aziz o'quvchilar, bilimlar kuni bilan tabriklaymiz. Yosh iqtidorli ustozimiz Firuza Mo'minova. Yoshlarning parvozi.
çıkmaz. Bizden daha çıkmaz. Rusya, Uzbekistan Respublikası, Matriyasını, haydi! Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, mehmonlar, o'quvchilar. Mana bugungi birinchi qo'ng'iroq tadbirimizga xush kelibsizlar. 2022-2023 o'quv yilimiz ochiq deb e'lon qilamiz. Xush kelibsizlar barchalaringiz. Bugungi bu yilgi o'quv yilimizga maktabimiz tayyor. Vazirlar Mahkamasi tomonidan prezidentimizning qarorlari, farmonlari asosida maktabimiz barchasi o'qituvchilari darsliklarimiz, sinf xonalari tayyor. Bugungi tadbir bilan barchangizni, o'quvchilarni, mehmonlarni chin qalbimizdan tabriklab qolamiz hamda davramizni ochiq deb e'lon qilamiz. Rahmat. Katta rahmat ustoz, sog' bo'ling. Endigi navbat mana shunday qora ko'zlarimiz, ajoyib lahzalarni, onglarni kutib turishibdi. Har yilgi an'anamiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining sovg'alarini topshirishdek sharafli vazifani biz bajarish uchun so'z navbatini viloyat hokimining ishlab chiqarish, mahalliylashtirish va sanoat kooperatsiya aloqalarini kengaytirish masalalari bo'yicha yordamchi Abdullayev Sarvar Ubaydullayevichga so'zni beraman. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, o'quvchilar. Mana yuqorida juda ham to'g'ri ta'kidlandi. Ta'limga e'tibor berishda asosiy maqsad yoshlarning kelajagi, ertangi kuni, mamlakatni salohiyati. Chunki ilmli yoshlar bo'lsa, ularni o'z hayotda egallagan o'rni
o'tganga yarasha bo'ladi. Shuning uchun yana bir bor tabriklayman sizlarni va prezident sovg'amizni mana hozir topshiramiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Marhamat, kutib oling O'zbekiston Respublikasi prezidentining sovg'alari. Biz sog'indik maktab jonim o'zingni. Sab keldik ilmga kon so'zingni Biz sog'indik maktab jonim o'zingni Qumsab keldik ilmga kon so'zingni Qalbimizga oliy himmat nur sochib Bag'ringga ol yana o'g'il qizingni Yaxshi ilk qo'ng'iroq ovozing Shohroq yangira shoh qalblarining shoh sozi Uluqlarim duo bering qo'l ochib Yuksak bo'lsin biz yoshlarning parvozi Sirlarin egallamoq burchimiz Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz Fansilarin egallamoq burchimiz Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz Söz beramiz azizlarim sizlarga Gündelikda bo'lmas ikki uchimiz Maktab jonim o'zingni Qumsab keldik ilmga kon so'zingni Biz sog'indik maktab jonim o'zingni Qumsab keldik ilmga kon so'zingni Qalbimizga oliy himmat nur sochib Bag'ringga ol yana o'g'il qizingni Yaxshi ilk qo'ng'iroq ovozing Shohroq yangira shoh qalblarining shoh sozi Uluqlarim duo bering qo'l ochib Yuksak bo'lsin biz yoshlarning parvozi Safga bizni orzularning ziyosi Sadoqat
Fan sirlarin egallamoq burchimiz. Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz. Beramiz azizlarim sizlarga kundalikda bo'lmas ikki uchimiz so'z beramiz azizlarim sizlarga kundalikda bo'lmas ikki O'zbekiston nurli bustan nomi tinda dostum jahon chiroyi yonasi xalqing ulug' matonasi senga hurlik omon keldi ilik tutgan zamon keldi sensan mening baxtu iqbolim bo'lsin mangu istiqbolim assalomu alaykum bugun man sizlarga she'r aytib beraman O'zbekiston sevimli diyor istiqloli bo'lsin muborak Sinda yashar xalqlar baxtiyor, O'zbek xalqin to'ying muborak, xalqin umring bo'lsin ziyoda, O'zbeklar ko'p bu ashyoda, inoq baxtli yashaylik birga, O'zbek xalqin to'ying muborak, Sirdaryoda suv ichgan millat, besh oyni beshta mamlakat, shoir so'zing bo'lgan ijobat, O'zbek xalqin to'ying muborak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. 2 yoshga to'ldim men, maktab
maktab, jon maktab, quchog'ingga ol maktab. O'zim yaxshi bo'laman, eng a'lochi bo'laman. Mana vatan dilbandim, istiqlol farzandiman. Erkalik va sho'xlikni tashlab keldim bog'chaga, barcha o'yinchoqlarni tirib qo'ydim topchaga. Rahmat. Odob va tarbiyani oldim ota-onamdan, endi bilim koniga yurayshi ostonadan. Faqat besh baho olib daftarimni to'ldiray, ko'r go'zal diyorimga munosib farzand bo'lar. Yeah.
ta'limiy darslarimizni boshlash uchun birinchi qo'ng'iroqni chalib berishga men birinchi sinf o'quvchilaridan bo'lgan Komilova Dilnigoroyni hamda Asiljonova Madina Bonuni davramizga taklif qilaman. Chiroyli qo'ng'iroqlari bilan bizga birinchi qo'ng'iroqimizni chalib berishadi. Marhamat aziz o'quvchilar. Kattadan katta rahmat. Biz hozir maktabga birinchi sinflarimizni, birinchi A sinfimizni taklif qilamiz. Birinchi A, birinchi B davom etadi shunday. Biz sog'indik maktab jonim o'zingni. Qumsab keldik ilmga kon so'zingni. Qalbimizga oliy himmat nuri sochib bag'ringga ol yana o'g'il qizingni Qalbimizga oliy himmat nur sochib bag'ringga ol yana o'g'il qizingni Buncha yaxshi ilk qo'ng'iroq ovozing Shohroq yangira shoh qalblarning shoh sozi Uluqlarim duo bering qo'l ochib Yuksak bo'lsin biz yoshlarning parvozi Sirlarin egallamoq burchimiz Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz Fansilarin egallamoq burchimiz Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz Söz beramiz azizlarim sizlarga Gündelikda bo'lmas ikki uchimiz Sirlarin egallamoq burchimiz Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz Fansilarin egallamoq burchimiz Do'stlik bilan haqlikda kuchimiz Söz beramiz azizlarim sizlarga Gündelikda bo'lmas ikki uchimiz Chashmamiz barcha fanlar
kutlab kelibdi yangi yilimiz. Qorbobo keldi sovg'alar bilan, ulashini tabriklar bilan. Yosh o'ynoq ko'zlaringiz uzra tanib alib boni so'zga ulab so'zlaringiz o'qiding. Dalada ishtatdi ish mehmon bo'lib keldi qish. Qish emas u qor bobo, sovg'alari bor bobo. Uyda bizog'i archa, tepasida oy parcha. Xo'p, yozay bahorday, uni izdan nahoda nurin sochar u dilimizga komil. Istiqloldan kelganim, O'zbekiston bo'lishadim. Hurmatli o'quvchilarim, mana hammalaring 3 oy davomida yozishni, o'qishni o'rganib oldingiz. Mana bugun endi Savodxonlik bayramini sizlar bilan nishonlaymiz. Endi kelajakda 2023 yilda sizlarni hammalaringni a'lo baholarga o'qishlaringni maktabimizning oldi o'quvchilari bo'lishlaringni chin dilimdan xohlayman. Hammalaringni bugungi bayram bilan chin qalbimdan tabriklayman. Thank you.
ko'ngillar shod bo'lgan joy, qorning ajib ertaklarni tinglab dilda o'zil bor. Tinglangiz aqli yorolar, dil tilaksizlar uchun yurakda qutluq kalom, aziz insonlar uchun Allohning kalomi ila, o'zbekning salomi ila, Samarqandlik yarini ochilishini tabriklab, siz bilan yaqinda kelajak 2023 yil yangi yilingiz muborak bo'lsin deb tilak bildirib qolamiz. Barchangizni bugungi Samarqandlik kechamizga qadam ranjida qilganingizdan xursandmiz. Xush kelibsiz. Kechamizni ochib berish uchun hurmat va ehtirom bilan 4-chi maktab o'quv ishlari bo'yicha ilmiy bo'lim mudiri oliy toifali ustozimiz Qosimova Erolaxon Muhammedovnaga so'z navbatini beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kadrlar, qadrdonlar, hamda hurmatga, e'tiborga, hamda juda yaxshi bir mana shunday faizli, shukrli qoshonaga yig'ilib o'tirgan siz aziz mehribon ota-onalar, jajji bolajonlarimiz, hamda aziz ustozlar. Mana bugun biz bu yilga birinchi sinf o'quvchilari hamda uning ustozi birinchi toifali ustoz Mo'minova Firuza Akramovna hamda birinchi sinf o'quvchilari birinchi toifali ustoz Pulatova Muborak Xolmurodovna ularning sinfini Savodxonlik bayrami kechasiga yig'ilib o'tiramiz. Mana shu fursatdan foydalanib bu ikkala sinfga hamda mana bu yerga yig'ilgan aziz ota-onalarga o'z tashakkurimni bildirib qolaman. Bularni mana shunday chiroyli, mana shunday fayzli bo'lib o'tirishiga avvalo mana shu ustozlarning mehnati hamda siz ota-onalarning mehnatlaringiz beqiyos deb o'ylayman. Rahmat, salomat.
Yeah.
Nima deding? Nima deding? Rostami? Albatta, bugun ularning savodxon ilk bayrami. Bugun ular 3 oy oldin maktabga 1 sinfga qabul qilinishgan edi-da. Hozir hamma harflarni bilib olishgan. Ishonmasang, sinab ko'r ularni. Rost gapiryaptimi, qiyomat? Qani bir ishtaylikchi. Shoshma, shoshma, bo'lib ol. Mana bu tarafdan bir odam kirib kelyapti. Qara kim? Qani? O, ko'lim.
kirishdi. Voy qanaqasi? Avval saloq qan, ikkinchidan bular barchasini tabriklab qo'y. Sabotxonlik bayrami bilan marhamat. Salom deyman hammaga. Sabot bersam maydoni javobini berasizmi? Uyan üçte kız bola, uya uçurken rola. Girişte beşte bola, aykınca ulan işler.
Thank you.
got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead of say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Thank you.
I'm gonna